Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Shu mahal oyoqlarga nimadir botgandek, battar vahimasi ortib yerga engashdi. Kimningdir bosh chanog'i, suyaklari sochilib yotardi. Shosha-pisha ularni qo'liga oldi da ortga tislandi. Itlarning ishi bu, dedi yana ovoz chiqarib. Mana shu go'rni kavlashgan yaramaslar. Uni qayerga berkitsam ekan? Ha, o'zim kiradigan go'r ichiga qo'yaman. Har holda odam suyagi-ku. Mannob boyagina qabrga tushib ketganini, kunduzi kelishga qaror qilganini unutgandi. Qaytadan ochiq qabrga yaqin borib pastga tushdi. Bu gal ancha dadillanib qolgandi. Qo'rqmadi. Miyasini yomon, vahimali xayollar chulg'ab olmadi. Ehtiyotkorlik bilan lahatni yopib turgan g'ishlarni bir chetga olib ichkariga kirdi. U zulmatda o'zini xuddi so'qirdek his etardi. Hech narsani ko'rmas, paypaslanishga majbur edi. Bir mahal cho'ntagida gugurt borligi yodiga tushdi. Qariyb yarim soatcha vaqt o'tgach, chuqurcha ham tayyor bo'ldi. U pullarni chuqurchaga joyladi-yu ko'mdi. Shu orada peshonasidagi terlarni yengiga artib oldi. Xayriyat, xayolidan o'tkazdi mannob. Bu ishni ham uddaladim. Bu go'r mening xazinamga aylanadigan bo'ldi. Xuddi kinolardagi qaroqchilar kabi o'z xazinam bo'ladi. Yashavor mannob. Sen go'rlardan ham, o'g'ri, bosqinchilardan ham qo'rqmaysan. Umring oxirigacha shunday o'tasan. Bo'sh kelma shovvoz. Zo'rlarning sho'rini qurit. Mannob shunday o'ylar bilan ko'nglini ko'tardi. Ruhan tetiklashib, dunyoga zabtini o'tkazar darajada dadillashdi. So'ngra pul yashirgan chuqurni yana bir karra tekshirib ko'rdi. Xazinasi negadir omonatdek tuyulib ketdi. Chuqurni kovlab, pullarni chiqarib oldi. Yo'q, bu yerga pul qo'ymayman, o'yladi o'zicha. Go'r ichi yoqmayapti. Yaxshisi, tashqaridan biron ishonchli joy topaman. Shunday joy topamanki, hech kim payqamasin. O'sha yerda pul yotgani yetti uxlab tushiga kirmasin. Pullarni qo'yinga urdi-da, qaytadan emaklab chiqib, lahat og'zini mahkamladi. Kiyimlari qora tuproqqa botib ketgan ekan. Ko'cha chirog'i shuvlasida yaxshilab changlardan tozalandi. Yo'l chetidagi kranda yuz qo'llarini yuvdi. Ana endi shaharga jo'nasa bo'ladi. Belgi qo'yildi. U kovlagan chuqurni mushuk ham, it ham kovlab ocha olmaydi. Birov tut daraxti ostida chuqurcha borligini ham bilmaydi. Xohlagan vaqtida pullaridan xabar olib qaytaveradi. Zo'r bo'ldi-da, o'ylardi mannob, dunyoga boshqacha ko'z bilan boqib. Hech bir o'g'ri tanbalning xayoliga kelmaydigan ishni qildim. Xudo ko'rsatmasin, qamalib ketgan taqdirimda ham pullarimga hech kim tegmaydi. Qani, topib ko'rishsin-chi. Shahar shirin uyquda edi. Mannob alla mahalgacha ko'cha kezdi. Qorni ham tatalab borardi. Puli bor, biroq oshxona yo do'konlar ber. Ertalabga qadar kutishga majbur. Shunday ekan, qandaydir pana pastqam joy topib mizg'ib olsa bo'lardi. U daydi-daydi oxir vokzalga bordi. Ichkarida odam ko'p edi. Kimdir poyezdga ilinib qolish ilinjida yukini ko'tarib tashqariga chopar, kimlardir o'rindiqlarga yastanib olgancha miriqib uxlardi. Baxtiga vokzal bufeti ishlab turibdi ekan. Mannob xursand bo'lib bufetga kirdi va ehtiyot shart atrofga alanglab bir nechta pirojka sotib oldi. Shundan so'ng yashin tezligida vokzaldan chiqib qorong'ulik qariga sho'ng'idi. U temir yo'llarni kesib o'tmoqchi bo'ldi. Baxtga qarshi poyezd o'tayotganiga to'g'ri kelibdi. Kutishdan bo'lak iloj yo'q. Poyezdning taraq-turug'i asabiga tegib bezovtalana boshladi. Shu payt orqadan kimdir mahkam yelkasini siqdi. Kutilmagan tahdid mannobni dovdiratib qo'ygandi. Tanasi bir necha soniya ichida muzlab, o'zi haykal kabi qotib qoldi. Beixtiyor ortga o'girilishga urindi. Ammo begona qo'llar yelkasini shu qadar qattiq siqib turardiki, burilishning sira iloji yo'q edi. Mannob so'nggi kuchini yig'di-da, tavakkal keskin harakat bilan bir siltanib orqasiga o'girildi va beixtiyor rangi dokadek oqardi.
ne göz bulan görsün ki, karşısı da tolkun tırcayıp durardı. Sen, bir ıhtiyar ortket ıslandım anno. Kayırdan payda boldi. Şayton mısan? Kanıka şayton hoşuna, külüp yubardı tolkun. Men tolkun malım var, nama tanımadın mı? Yok, şünçeki kütüme gendim. Zorga cevap kaytardım anno. Aa, militsiyalar kanı? Kanaka militsiya? Biz ularını çalgıtıp koştik. Rosa kuğulaştı. Bari bir yete oluşmadı. Şunaka boplap adaştırdık ki, körsen külüp ölerdin. Özünçi, kay gördük olup ketkendin. İyi, adaşıp koldum. Kol sıltadım anno. Bot koklar miye, arıklar miye, korongıda bularım buldu. Üstümünü kara çenge bottum. Tağın bu kurutkanım. Bir saat oldun körgeninde beni tanımazdın. Özünden kör, diye sınıf taşını köygen buldu tolkun. Zorga çüşü olup oturaverdin de. Hareketini kılsan bulmaz mıdı? Cinnimsan, korunum burap dursa kanday hareket kılaman. Boptu, bular iş buldu. Aytkanca, ölüşün yanında mı? Bu savol, Manop'nı birden hoşuyor torttırdı. Yer ostadan tolkunge manoli boktu. Niyeti neyligini fakımlaşke urundu. Ama bunun ilacını topa olmadı. Nemaydı, sonra da ihtiyatkarlık bilen. Tinçlik mi? Meniki koçken paytımda kayırdadır çüşüp koptu. Kars berip durasan mı demokçiydim. Özün menden battar sütak ikensan ki, diye kerildi Manop. Tağın kette kapırgeninge öley mi? Hoş, karz beresan mı yok mu? Gap ne kesti tolkun? Pul hozir mana bunday kerek. Nimaga? Ochig'ini ayt. Bahrom aka bilan mehmon kul Tojikistonga o'tib ketishdi. Shunday qilmasa bo'lmasdi. Ko'rding-ku ahvolni. Qo'l pul ko'rguncha kun ko'rib turish kerak-ku. Tojikistonga? Nima, u yoqda ish zo'rmikan? Albatta-da, u yoqdagi militsionerlarning qo'liga pul tutqazsang bo'ldi ekan. Xohlagan ishingni qilib yuraverarkansan. Hech kim mushugingni pish demas ekan. Bahrom akalarning esa u yoqda tanishtiq qilib yotibdi. Manaman degan o'g'rilar bilan bir tovoqdan osh yeyishadi. Maza qiladigan bo'lishdi. Bu xabarni eshitib, Mannopning rangi o'zgardi. Eng ashaddiy o'g'rilar qo'ldan chiqqanidan afsuslanib ketdi. Tarvuzi qo'ltig'idan tushgan odam kabi bo'shashgancha beton ustiga o'tirib qoldi. Ha, senga nima bo'ldi? Engashib, Mannopning ikki bilagidan mahkam siqdi to'lqin. Mazang qochdimi? Yomon bo'libdi-da, dedi Mannop sinfdoshiga alam aralash boqib. Ular menga erta indin juda kerak edi. Nimaga? Nima ishing bor edi ularda? Mannop lab tishlagancha nari ketdi. O'zini nimalarnidir xomchot qilgan kabi tutib, u yoqdan bu yoqqa yura boshladi. To'lqin esa bezovtalik bilan nuqul tevarakka alanglar. Shunda ham Mannopning niyatini bilishga oshiqardi. Men zo'r ish topgandim, dedi Mannop nihoyat sinfdoshga yaqin kelib. Chekka bir qishloqda katta firma bor ekan. O'shani o'marish kerak edi. Qanaqa firma? Bo'ladiganmi? Borganga arziydimi? Arzimasa asabim buzilmasdi buncha. Ammo biz Bahrom akasiz hech narsa qila olmaymiz. Qattiq qo'rqlashadi firmani. O'zimiz tunay qolamiz o'sha firmangni. Qoyillatardik. Sen bilana, men simagandek to'lqinga boqdim anno. Hazillashyapsanmi? Unda nima qilasan boshni og'ritib? Qo'l siltadi to'lqin. Undan ko'ra qutulib qolganinga xursand bo'l. Men o'sha ishni qilmaguncha tinchlana olmayman, dedi yolg'ondan qovoq uyib Manno. Qanday bo'lmasin, Bahrom akalarni topishim shart. Gijomdan topasan ularni. Allaqachon dumini tugib bo'lgan Bahrom aka. Har qalay Amerikaga ketmagan-ku. Qo'shni davlat bo'lsa, amallab o'ta olarman. Senmi? Sovuq kulimsiradi to'lqin. Vey, u yerdagilar qanaqaligini bilasanmi o'zing? Yutib yuborishadi senda qalarni. Meni kim deb o'ylayapsan? Kutilmaganda sinfdoshining yoqasidan bo'g'di Mannop. Qachon ko'rgansan yutishganini? Ayt, qachon ko'rgansan? Qo'yvorsang-chi, harilladi to'lqin. Bir narsa dedimmi? Shunchaki aytdim, qo'ydim-da.
Sen hammasini bilasan. Qani tez ularning aniq manzilini ber. Abjag'ingni chiqarib yuboraman hozir. Jinnimisan? O'ldirib qo'yasan. Qo'yvorsang-chi, filmni bilasan-ku. To'lqinni qattiqroq bo'g'ib to'kuladi mana. Tutgan joyimni jonini chiqarmaguncha qo'yib yubormayman. Xo'sh, aytasanmi yo o'lging kelyaptimi? Aytaman, aytaman. Mannobning bilagini mahkam ushlab, bazo'r shivirladi to'lqin. Faqat qo'yvor o'rtoq. Mannob uni qo'yib yubordi. To'lqin hiqqillay-hiqqillay bir muddat yerga engashgancha turib qoldi. U og'ir-og'ir nafas olar, orasirada o'qchib-o'qchib qo'yardi. Bo'l tez. Uning tepasiga keldi mannob. Kutyapman. Chegaradan o'tganingdan keyin birinchi qishloqqa kirasan. Nihoyat ma'lumot bera boshladi to'lqin. Qishloq juda katta. 3-4 chaqirimga cho'zilib ketgan. Oxirigacha borib polvon akani so'raysan. O'zi ham haqiqiy polvon odam. 150 kilocha keladi. Bahrom akalar o'shanikiga joylashamiz degan. Boshqa hech narsa deyishmaganmi? Agar ilojini topa olsa, birovlar orqali bu yoqqa mol jo'natisharkan. Sen kutib olasan deb tayinlagan. Kutib olarmish. Aftini bujmaytirib, yuzini ters burdi mannob. Hech qanaqa mol kelmaydi. Ularning o'zini olib kelaman. Men ham sen bilan birga boraymi, o'rtoq? Yalingan namo ohangda so'radi to'lqin. Bir o'zim nima qilaman shaharda? Biror foydam tegib qolar. O'chir. Uni jerkib tashladi mannob. Pishirib qo'yibdimi sen so'takka? Bizni kut. Shunday deb, mannob to'lqinning yelkasiga qoqib qo'ydi-da, ko'z ochib yumguncha ko'zdan g'oyib bo'ldi. Chegaraga ertasi kuni soat ertalabki 10:00 yetib keldi. Oldim uzoqroqdan turib askarlarning harakatini kuzatdi. O'tayotganlar hujjatini ko'rsatyapti-da, yo'lida davom etyapti. Demak, muammo bo'lmaydi. U cho'ntagidan pasportini chiqarib, chegarachilarga yaqin bordi va hujjatini askarlardan birining qo'liga tutqazdi.